Çığlık kuşu. Avvala bu uydan koçup gidesiz. Siz ne uyuyuz gibi arama mı? Asla. Uyum gibi barıştı gül, ailem yaşadığın koçada ne matmayısız. Yaşırın nikah buladı mı bu? Hiç kim tanımaydıgen, konu koşunalarını telege düşümeydigen cöyge cöyleştiremen. Kamap kuygen değil mi? Bu taklifini veriş için ancak kıynaldım. Lekin siz tıxırlık kılıyapsız. Buldu. Kabul kıldım. Siz getigemen. Avval ham aytgandim. Yana takrorlayman. Feride'ni ham, Kamron'ni ham bu bola haqida xabari bo'lmaydi. Kelishdik, Sayfiddin Bey. Ertaga tayyor turing. Domla bilan kelaman. Sen jonsan, jononasan. Allohdan keyin menga sen jon bag'ishlaysan. Xafa bo'lma. Alloh albatta biz bilan. Mag'zum bo'lma. Qalbing azobdami? Ko'p og'riyaptimi? Sira og'rimasa edi. Demak, qalbing og'rig'iga davo bor. Demak, sendan umid uzishmadi. Mag'zun bo'lma. Qismatdan, umidsizlikdan boshing yorilay desa, ko'ngil tuprog'i toshdan tozalanayotgan bo'ladi. Mag'zun bo'lma. Chorasizlikdan boshing yerda, qo'llaring ikki yoningda bo'lsa, demak tasalli qasrining darvozasi yonidasan. Osiy bo'yning egilmasdan u darvozadan kira olmaysan. Mag'zun bo'lma.
Ishongan tog'laringga qor yog'ayotgan bo'lsa, ertaga chamanzor yaylov uchun zamin tayyorlanayotgan bo'ladi. Xazon rezgi misoli to'kilayotgan bo'lsang, bahor kelishi uchundir. Mag'zun bo'lma. U sendan umidini uzmadi-ku. Sen o'zingdan uzsang ham. Bu yer bo'sh deyishgandi-yu, ichkarida mahbus bor ekan. Sen shu yerda tur. Jarohati bor. Hakim chaqiring. Mahbus yarador. Tezroq hakim chaqiring. Kelibsiz beyim. Yaş keldingizmi Sayfiddin bey? Tur Besima xonim, tur. Men poyiga egiladigan odam emasman. Sayfiddin bey? Xush kelibsiz pocha. Xush kelibsiz. Shu vaqt bo'ling. Ko'zlaringizdagi qora bulutga qaraganda, chiraji zodalarga ham uy yoqmagan ko'rinadi. Kelgan ayol yana bir uyni ko'rayotganini aytdi. O'ylab ko'rar emish. Yaxshilikka bo'lsin. Xonaga kirmang Sayfiddin bey. Tepada ovqat tayyor, yuring. Siz yevering, meni ishtaham yo'q. Sizda bir gap bor, Sayfiddin bey. Qanaqa gap, Besima xonim? Sen bilmagan narsa emas. Yo'q. Boshqa gap bor. Qo'ysang-chi. Yo'q dedim-ku. Sizlar ovqatlaning. Ishtahangiz karnay bo'lsin. Siz ham ozgina yesangiz bo'lardi. Birga o'tirardik. Charchaganman. Yaxshi. Keling, o'tirib dam oling. Qiynama meni, Besima xonim. Ovqat yemasam, dasturxonda o'tirib nima qilaman? Shundaymi, beyim? O'zingiz aytgansiz-ku axir. Oila bir dasturxonda o'tirishi kerak deb. To'yimiz bo'lgan kuni ko'pchilik bo'lib ovqatlanishni yoqtiraman deb aytgandingiz. Doim birga o'tiramiz. Non tuzimizni bo'lishganimizdek, dardu hasratlarimizni ham birga baham ko'ramiz, demaganmidingiz? Degandim. Bir oila bo'lish shuni talab qiladi, demaganmidingiz? Degandim. Agar uyning ustunlari tik tursa, dasturxonida ham qut baraka bo'ladi, oilasidan ro'shnolik arimaydi, degan siz emasmidingiz? Osh bo'lsin. O'tir, birga ovqatlanamiz. Xo'p. Ertaga nikohdan keyin Kamronni ko'rishga borasan. Otasiga erga tekkanimni aytasan. To'xtasangiz-chi, biri to'la o'ldiryapsizmi, bekam? Olovga moy sepmoqchimisiz? Kamron bola haqida bilmasa, menga nisbatan qarzdorlikni qanday his qiladi? Homiladorligingizni ham aytaymi? Sen emas, otasi aytishga majbur bo'lsin. Sayfiddin afandi bu yerga kelib, menga tahdid qildi. Kamron bola haqida eshitsa, seni haydayman dedi. Ko'ramiz kim kuchli ekan. Mayli.
Feride. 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 Demek trik kopsan da. Nayla. Yana urunup koramız. Trik bolsan. Yana bıçaklayman. Ortingdan. Xuddi o'sha joydan. Go'yo do'zoqdagidek. Har safar bir xil azobni ko'raverasan. Tepangda turaman. Yakson bo'lmaguncha tugamaydi. Feride. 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 Tezlashtirilgan muhabbat darslari. 899-chi saboq. Yashayotgan vaqtingga qarshilik ko'rsatmaysan. Senga maftunman, Feride. O'layapman. Sevgi jon beruvchi derdingiz-ku axir. Ammo bu boshqacha hayot. Voy, zerikdim. Bu tezlashtirilgan muhabbat darslaringizdan. Hammasi tutruqsiz gaplar. Bir-biriga to'g'ri kelmayapti. Feride, unda senga bunday tushuntiray. O'lim sen uchun nima, Feride? O'lim sen uchun tamom deganimi? Yo'q. Uyg'onish degani. Chunki biz yashayotgan hayot ta'bir qilinish kerak bo'lgan tushga o'xshaydi. Shuning uchun ham muhabbat o'limning qardoshidir, joniqishi. Hali iliq qilaman. O'lganga o'xshamayman. Sevgi yangi hayotda uyg'onishga o'xshaydi. Shuning uchun sevishganlarning oyoqlari yerdan uziladi. Go'yo boshqa olamga tushib qolganday bo'lishadi. Bu og'ir bo'tdi. O'lganimga ancha bo'lgan bo'lsa ham, hech kim yig'lamadi. Nega bunday bo'lyapti? Nima bunday bo'lyapti? Bolaligimiz xuddi yonimizda turganday bo'lishyapti. Chunki sen meni bolaligimizdan beri sevasan. Qarang. Shularga bir qarang. Qani, pastga tushinglarchi? Uyalmaysizlarmi? Yerimiz. Tushdiyapman. Tushmayapti, ko'ryapsizmi? Arg'imchoqni to'xtat. Sen ham tush. Voy, jim, gap qaytarma menga. Xonamga yurchi. Sen nega yarg'ishasan? Qovoq. Qarang-a. Buni ko'ryapsanmi? Shapaloqni ko'ryapsanmi? Qani, boringlar, o'z uyingizda o'ynang. Bu arg'imchoqni arqonini kesib tashlayman. Qarang. Bitta tugamasidan boshqasi boshlanyapti. Sen bu yerda nima qilyapsan? Boringa, darsingni qil. Uf. Nima qilyapsan? Niyating nima, Feride? Siz
qizni sevish. Nega? Chunki bizni bir-birimizdan ayirishmoqchi. Uzoqlashtirishmoqchi. Nima qilamiz? Bundan buyoq qanday yashaymiz? Yashay olmaymiz. Chunki sevgi jonning omonatidir, Kemron. Tezlashtirilgan muhabbat darslari. 899-chi saboq. Yashayotgan vaqtingga qarshilik ko'rsatmaysan. Yashayotgan vaqtingga qarshilik ko'rsatmaysan. Senga maftunman. Maftunman Feride. O'layapman. O'layapman. Feride! Tinchlikmi? Qamoqxona farroshi bu yerda nima qilyapti? Qorni og'riyotgan ekan. Hojatga kirsa tuzalib qoladi. Olib ket uni. Dori ichish shart emas. Yaqinda baribir osishadi uni. Qani yur. Sovuq-ku, shamollab qolasan. Qiynalib ketdim, opa. Hech qayoqqa sig'mayapman. Yuragim siqilyapti. Bugungi mijozdan so'ng shunaqa bo'lib qolding. Umid qilgandim. Ishonchim komil edi. Kechki ovqatga Kemron ham keladi deb o'ylagandim. O qiz birdan o'ylab ko'raman degach. Bugun ko'nglim notinch. Kemronni ko'rishdan boshqa narsani o'ylay olmayapman, opa. Ertaga uni ko'rishga boraman. Lekin kema debdi-ku. Uni gapiga kirib o'tirmayman. Feride, pochama bunga ruxsat bermasalar kerak. O'tgan safar seni olib borganlarga pushaymon bo'ldi. Har xil o'g'rilarni orasiga boradimi dedilar. Xabarlari bo'lmasa qayerdan biladilar? Feride, yo'q. Tong otishi bilan oq, Yusuf bilan borib kelaman. Afarin, juda go'zalsan, bulbuldek ovozing bor. Barakalla, qo'shig'ingga gap yo'q. Gardani beyoz, birozda o'ynak olsin, olsin. Janoblar, bugun g'am g'ussaga o'rin yo'q, yeng ishing dam oling, hammasi meni hisobimdan. Uyga borgach doktor akaydan gap eshitib yurma yana. Ko'payib ketmayaptimi? Dardimni ketkazishga bu ham kam. Ich, ichaver. Sen ichsang biz foyda ko'ramiz, og'ayni. Tinchlikmi, darding nima o'zi? Pul. Unaqa bunaqa emas. Ko'p pul kerak.
Bu dünya kimge vefa kılıptı? Kara, sen nange pul tapalmayapsan? Ana bu ezi şunki pulu bulu durup odan bul olmaydı kaili. Yok, nange pul non üçün kerekemez. Muhabbat. Menge muhabbat üçün kerek. Kanaka muhabbat buldu bu. Tinchlik mi? Nega so'rayapsan? Menga pul bermoqchimsan? Nermiş rebim, güzel çikin oramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Ben kalender meşrebim, güzel çikin oramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Gideleri şahat. Aferin. Cide güzelsen bülbül de kavazin var. Barakalla. Koşakın gidip yok. Gerdanı beyaz, biraz da oynak olsun. Olsun. Janoblar, bugun ham g'ussaga o'rin yo'q, yeng iching dam oling, hammasi meni hisobimdan. Uyga borgach doktor akaydan gap eshitib yurma yana. Ko'payib ketmayaptimi? Dardimni ketkazishga bu ham kam. Ish ichaver. Sen ichsang biz foyda ko'ramiz, og'ayni. Tinchlikmi, darding nima o'zi? Pul. Unaqa bunaqa emas. Ko'p pul kerak. Bu dunyo kimga vafo qilibdi? Qara, sen nonga pul topolmayapsan. Ana bu esa shuncha puli bo'la turib odam bo'lolmaydi qoyili. Yo'q, menga pul non uchun kerak emas. Muhabbat. Menga muhabbat uchun kerak. Kanaka muhabbat buldu bu. Tinchlik mi? Nega so'rayapsan? Menga pul bermoqchimsan? O'zim bera olmasam ham yo'lini ko'rsatishim mumkin, ukam. Tinchlikmi qizim? Jumal aka, Yusufni chaqirib bera olasizmi? Yusuf hali kelgani yo'q. Ishing bo'lsa ayt, o'zim qilaman. Yo'q, shunchaki gapim bor edi. Qo'yavering. Ertaroq qaytsa aytaman. Xo'p. Xayrli tun. Xayrli tun qizim. Feride, agar chorasiz qolmaganimda bu maktubni yozmagan bo'lardim. Qornida Kamronning bolasi bor. Seni yetim o'sgan qizsan. Bolam, hech qanday gunohi bo'lmay turib, seni qismatingni qaytarishiga yo'l qo'ymaydigan darajada oliy janob qiz ekanligingni bilaman. Maktubimni olishing bilanoq o'zingga munosib ish qilishingga ishonaman. Pocha. Nega eshikni taqillatmayapsan? Taqillatdim. Menimcha eshitmadingiz. Nima kerak? Yo'q, men shunchaki hech nima kerak emasman deb so'ragan. Yo'q, hech nima kerak emas. Sen boraver. Yaxshi uxla.
Bu senge çocuğa yiğit. Rahmet, keptirin. Tinchlikmi? Xizmatchining o'g'lida nima ishing bor? Mendek bir beyefendining hech bir ishini yoqtirmading-da. Sen beyefendi bo'libsanmi? Doktor yigit bilan otasini yoqtirmaysan-ku. Shunga so'rayapman. Yo'q, uni do'stimdek ko'rdim. Iya, hammangiz shu yerdamidingiz? Ha, kel Ferida. Yo'q, men bir narsa so'ramoqchi edim. Menga bergan maktubingni hech qayerdan topolmayapman. Sen bilmaysanmi? Yo'q, o'zing yolg'iz o'qigin deb xoli qoldirgandim, ko'rmadim. Qanaqa xat? Kemronning xati. Topilib qolar. Albatta. Hamayla. Xayrli tun. Hozir kirib uxlamasang kerak. Keyin dardlashaylik. Yo, yotmoqchi edim. Kela qo, keyin yotarsan. Ke. Pochchang bilan gaplashdingmi? Nima haqda? Bilmagandek so'rayapsanmi? U sen bilan gaplashgani aniq. Darda nima ekan aytdimi? Yo'q. Aytmadilar, bilmayman. Yaxshi. Unda bir qahva damla. Olda pastga tush, yoniga tush. G'alati ahvolda o'tiribdi. Oqibati yomon bo'lishidan qo'rqayapman. Unday qila olmayman. Pastga tushmayman. Nega endi? Biroz avval kirgandim. Haydab chiqargandan battar qildilar. Shuning uchun kirmaganim yaxshi, menimcha. Xo'p, yaxshi. Mayli. Tuningiz xayrli o'tsin. Suhbatingizni bo'lmay. Shu yerda uxlaysizmi? Meni xonam, meni joyim. Shu yerda uxlayman albatta. Ertaga nikohim o'qiladi. Yaxshi uxlab olishim kerak. Bilmasam, Kamron bey bu xonaga kirganidan beri shu xonada yotmadingiz. Men o'sha tunni xotiramdan o'chirdim, Munavvar. Juda to'g'ri qilibsiz. Ammo his-tuyg'ularimni unutmayman. Uni kechirmayman. Thank you.
Feride, nega yig'layapsan? Meni savodim yaxshi emas, hammasini tushunmayman. O'zing o'qi. Ancha yil avval dadam bilan pochcham yozishib turishgan ekan Yusuf. Pochcham men haqimda bo'y bastim. Xulq-atvorim. Barchasi haqida dadamga hikoya qilib turgan ekanlar. Men esa nega menga yozmaydilar? Mendan xavotir olmasalar kerak deb xafa bo'lardim. Ammo o'zi shuni xohlagan ekan. Otalar ba'zan shunday qilib turishadi. Ularning miyalari boshqacha ishlaydi. Asosan yaxshi odamlar, nimayam qilarding, Feride. Hayot shunaqa. Urushning oqibatlari yaxshi bo'lmasligi haqida yozgan ekan. O'zini o'limga tayyorlagan. Men sog'inmasligim, uni unutishim uchun menga xat yozmagan ekan. Ammo pochchamdan doim so'rab turgan ekan. Hozir shu on nimani xohlayman bilasanmi, Yusuf? Nimani? Bolaligimga qaytishni. O'sha kichkina Feridaga shu xat haqida gapirib berishni istardim. U seni unutmagan. Seni tashlab ketmagan degim kelyapti. Besh yoshda edim. O'rindiqlar bo'lardi. Jigarrang o'rindiqlar. Aslida jigarrang yaxshi, ammo unga yaxshi ishlov berish lozim. Yo'qsa, masalan, maktablarda qizlar otalari tashlab ketgan joyda yaxshi yashay olmaydi. Bo'lmaydi. Qulay sezmaydi o'zini. Dadam ketganida men ortidan qarab qolgandim. Faqatgina qarab qolgandim, Yusuf. Chunki 5 yoshda edim. Hozir shu onda otasi butunlay ketib qolgan o'sha kichkina Feridani bag'rimga bosib, unga shu xatni o'qib berishni istardim. Buni iloji bo'lsa qaniydi. Ammo qismat bu. Nima ham qilarding? Chidaysan. Nima ham qilardim? Chidayman.